Qo'qonda bir zavod bor. Zavod. Press formalar chiqaradi. Bu yerda sistemada qanaqa qilingan? Mana kadrlarda zaxirasi bor o'zi. Kadrlar zaxirasi bor. Qaysidir kadrda problema bo'ladigan bo'lsa, tezgina almashtirish imkoni bor. Bu bir. Ikkinchidan, yana shunaqa narsa qilgan ekan. Mana shu masalan, o'sha zavod bo'ladigan bo'lsa, zavodda masalan ishchilar ishlayapti. Ayrim xodimlar, ayrim odamlar yurar ekan zavoddan, yurar. Hamma oldi yuradi mana shunaqa. U hali ishga kirmagan. U ishga kirmoqchi bo'lgan odam, yuradi. İşlab turgan ishchilar uni ko'rib turadi. Uni maqsadi kim agar yaxshi ishlamasa, kim agar nima deydi, samara bermayotgan bo'lsa, uni o'rniga odam borligini tushuntirish uchun miyasiga quyish uchun ekanda.